Assalomu alaykum hammaga. Hammaga birinchidan rahmat, menga duo qilib, mani qo'llab-quvvatlab yozayotganlarga. Man abdominoplastika, liposuksiya qildirganman 3-mart kuni. Shu bilan 25 kundan buyon man yotdim. Manda nekroz bo'lib qolgan. Operatsiyamni ertasi kuni qora o'sha dog'ni ko'rdim. Bu nima desam, gematoma bu. Bu qon talashib qolgan, bu ketadi deyishdi. Shu bilan 25 kun shuni ketishini xohlab, keyin 25 kundan keyin xavotir olib, boshqa doktorlarga jo'natsam, bu nekroz, срочно qarating deb bir emas, 5-6 ta abdomoplastika boshqa vrachlar menga aytdi. Keyin man bularga aytib, janjal qilganimdan keyin mana 5 kun bo'ldi, mana bu apparatni qo'yishdi. Qoramni, qora joyini olib tashlanglar dedim. Qora joyimni olib tashalgan, mana hozir 5-kun уже olingan. Полный qorin ochilib yotibdi, yog'i bilan mana shu apparat губка qilib qo'yilgan. Shu bitta iltimosim sizlardan, bu medkonsultant klinikaga boykot e'lon qilib, bu yoqqa kelib hech qachon не только abdomoplastika, liposuksiya, любой operatsiyani qilmanglar. Mani operatsiya qilgan 2002-yil bolani ustozlari Gulistondan kelgan, dokumenti yo'q bo'lgan insonlar mani operatsiya qilgan, institutda o'qigan, операционный ga kirishi mumkin emas bo'lgan insonlar операционный da shu qo'pol qilib aytganda qassoblik qilgan. O'shaning uchun hech qanaqa, даже qo'linglarni перевязка qilgani ham bu yoqqa kelmanglar, boykot e'lon qilishinglarni so'rayman sizlardan. Hammaga rahmat, boringlarga shukur.